Assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, bugun endi sizlar bilan surunkali yallig'lanish haqida gaplashamiz. O'tgan darslarimizda o'tkir yallig'lanish jarayonlarini gaplashdik. Ular juda ham tez kechadi, qisqa vaqt ichida kechadi va o'tkir immun javob bilan kechadigan bo'lsa, surunkali yallig'lanish bo'lsa, biroz vaqt muddat jihatdan uzoqroq vaqt talab qiladi va ko'proq davom etadi. Xo'p, shuning uchun bu guruhga uzoq muddat ko'proq davom etadigan yallig'lanish turlarini misol keltirsak bo'ladi. Xo'p, endi uzoq va ko'p muddat davom etgandan so'ng, demak, bularni immun javobda qatnashadigan hujayraviy komponentlari ham boshqacharoq bo'ladi. Misol uchun ketdik. Demak, surunkali yallig'lanish kronik, surunkali. Endi avvalo bularda neytrofillar yo'q, ularning o'rnida endi monotsitlar va makrofaglar egallashadi. Makrofaglar egallashadi va asosiy muhim hujayralar shular hisoblanadi. Endi undan tashqari bizda immun javobni o'tkiridan keyin o'tkir muddat davom etadigan bo'lsa, uzoqroq muddat orada limfotsitlar ham qo'shiladi. Nima uchun? O'sha bizni tanamizga qo'shib tushgan bakteriya yoki virusga nisbatan tanamiz avtoantitanalar paydo qiladi. Antitanalar paydo qiladi. Yoki o'sha effektor T hujayralar paydo qiladi. O'sha hujayrani to'g'ri borib yo'q qiladigan, yottanicha kirib qolgan hujayrani yo'q qiladigan effektor T hujayralar paydo qiladi. CD8 T hujayralar paydo qiladi. Demak, limfotsitlar ham bu jarayonga qo'shilishi mumkin ekan. Endi buni sabablari bor. Misol uchun, surunkali yallig'lanishni yuzaga keltiradigan sabablar bor. Bularni, demak, birinchisi infeksion sabab. Infeksion sabablariga, demak, ko'proq tuberkulyozni misol keltiramiz, ya'ni sil kasalligini qo'zg'atadigan mikobakteriyalar bor ularni va leprozi. Asosiy qo'zg'atuvchi bo'lib mikobakterium lepre hisoblanadi va o'sha nervlar shikastlanadi, terilar shikastlanadi leproziyada. Xo'p, undan tashqari avtoimmun kasalliklarni bu guruhga kiritsak bo'ladi. Nima uchun? Avtoimmun kasalliklar doimo uzoq muddat davom etadi. Misol uchun, bu guruhga reumatoid artritni misol keltirishimiz mumkin. Yoki sistemali lupus erythematosus, ya'ni sistemali qizil yugurgini misol keltirishimiz mumkin bu guruhga. Demak, bular ham uzoq muddat davom etadi. Endi undan tashqari ba'zi, demak, non-inflammatory response. Nima degani? Demak, ketilib chiqish etiologiyasi inflammationga aloqasi yo'q bo'lgan agentlar bor. Ya'ni misol uchun silika bor, qum zarralariga nisbatan, yoki misol uchun ko'mirga nisbatan bor shunaqa reaksiya yoki tanada urik asid to'planganda, ya'ni sidik kislotani kristallar to'planganda podagra rivojlanib qoladi. Hop, silikon, misol uchun silikonga nisbatan hozir bunga misol keltiramiz. Suniy ko'krak qo'yishadi. Agar ko'krak bezi saratoni bilan kasallangan ayolda olib tashlansa, demak, bu plastik jihatdan noqulay bo'lgani uchun suniy qo'yishadi. Shunda silikondan ishlatishadi. Bular ham yoki choklardagi iplarga nisbatan ham yoki o'sha taniga qo'yilgan spiralga nisbatan yoki mana taqinchoq taqqanimizga taqinchoqqa nisbatan dori sinamalariga misol uchun hammasi, demak, bu surunkali yallig'lanish hisoblanadi. Demak, hujayraviy immun javob qiladigan hujayra turi asosan esdan chiqarmaymiz, monotsit, makrofag va limfotsit hisoblanadi. Xo'p, ba'zan bo'lsa bu immun hujayralar orasiga eozinofillar ham qo'shilib qoladi. Qachon desak, tanamizda gelmint bo'lsa. Tanamizda gelmint bo'lsa, gelmintlarga qarshi immun javob paytida, demak, bu ham surunkali kechganligi uchun surunkali yallig'lanish hisoblanadi. Endi surunkali yallig'lanish tuzalish fazasiga kelganda, albatta o'sha yallig'lanish o'chog'idan transforming growth faktorlar ishlab chiqaradi yoki fibroblast growth faktorlar ishlab chiqaradi, ya'ni o'ziga xosligi surunkali yallig'lanishni growth faktorlarini borligi, unutmaymiz. Gross faktorlarni borligi. Xo'p, gross faktorlar borligi sababli fibroblastlar aktivlashadi. Fibroblastlar kollagen ishlab chiqaradi, fibrin ipchalar ishlab chiqarib, chandig'ini paydo qilishadi. Fibrozni paydo qiladi. Misol uchun, vaskulitlar fibrozlanish bilan yakunlanadi dedik. Buni ham misol keltirishimiz mumkin. Undan tashqari, tanamizda biror bir joyda surunkali yallig'lanish bo'lsa, u nuqta ham fibroz bilan yakunlanadi. Qayerdagi surunkali yallig'lanish bormi, yakunida fibroz to'qima paydo bo'ladi degan. Xo'p, endi bu guruhga surunkali yallig'lanishga yana bittasi, agar misol keltirishimiz mumkin, bu o'smalarni. O'smalarga qarshi kurashda mana bu T limfotsitlar muhim rol o'ynaydi, CD8lar bularni ham surunkali immun javob desak bo'ladi. Chunki o'sma bo'lsa tanamizda unga nisbatan immun hujayralarimiz doimo hujumga o'tib turishadi. Xo'p, endi misol uchun surunkali yallig'lanishga misol keltiramiz. Ya'ni tanamizga mana mikobakterium tushib qoldi. Mikobakterium.
mikobakteriyalarga nisbatan makrofaglar immun javob qilishadi mana. Birinchi first barrier tizimini hosil qilib, mana makrofaglar bularni yutishga harakat qilishadi mana. Kelib, makrofaglar bularni yutgandan so'ng mana yutgandan so'ng o'zlari demak, tarkibida mana shu komponentni tutgan hujayraga aylanishadi mana. Endi xuddi shunaqa hujayralar, ya'ni makrofaglarni sekin asta shu mikobakteriyalar bor zonalarga to'planishadi mana. To'planishib, o'zlari koloniya hosil qilishadi. Hammasini tarkibida o'sha yuqorida sanab o'tgan mikobakteriyalar bor. Va bular mikobakteriyani nobud qilish uchun demak, turli xildagi fermentlar ishlab chiqarishadi va natijada o'sha elastaza, kollagenaza, demak, surunkali yallig'lanishu fermentlar faoliyati ortib, mana bu ayrim hujayralar devorlari birlashib ketadi mana. Markazdagi hujayralar devorlari. Chunki markazdagi hujayralar dastlab paydo bo'lgan hujayralar hisoblanadi va bitta mana bu holatdagi va yadrolari bir nechta bo'lgan gigant hujayra hosil qiladi. Bu surunkali yallig'lanishning o'ziga xos tomoni. Buni atrofi yana o'sha immun hujayralar yana to'planib boradi va mana shu hosil bo'lgan asosiy demak komponentni granuloma deymiz. Sil granulomasi. Ya'ni bu keyinchalik g'on o'chog'iga aylanib ketadi. Endi hozir aytdik, bu nuqtadan gross faktorlar chiqadi. Misol uchun vaskular endoteliy gross faktor chiqadigan bo'lsa, qon tomir o'sib keladi bu zonaga. Va fibroblast gross faktor chiqqan bo'lsa, bu zonaga fibroblastlar kelib, atrofiga o'rnasha boshlashadi mana. Fibroblastlar kelib. Fibroblastlar kelib buni atrofiga o'rnashib, fibrin ipchalar ishlab chiqarsa, buni atrofi kapsula bilan o'raladi mana. Chegaralanadi. Fibrin ipchalar bir-biriga, kollagen ipchalar bir-biriga, demak, bog'langani uchun. Xo'p, undan tashqari platelet derived growth faktorlar kelib, buni atrofida o'sha yallig'lanish, surunkali yallig'lanish uchun atrofida trombotsitlar agregatsiya bo'lib qolishi mumkin. Va shunaqa holatlar. Turli xildagi growth faktorlar ishlab chiqarib, qo'shimcha jarayonlar paydo bo'ladi. Bu ko'proq growth faktorlar yana wound healing jarayonlarida ham muhim. Ya'ni wound healing degani asosan demak, yallig'lanishni bitishi degani. O'sha yo'qotilgan nuqtani qayta tiklash degan. Wound healingda ham gross faktorlarni ahamiyati juda ham katta. Xo'p, asosan mana shu hosil bo'lgan narsani granuloma deymiz, sil granulomasi. Undan tashqari agar bu sil granulomasi yurak suyakda bo'ladigan bo'lsa, bu muhit demak, markazi yallig'lanish bo'lgandan keyin kislotali muhit bo'ladi. Bu kislotali modda kalsiy fosfatimiz o'sha suyakdagi gidroksil apatitlarni kalsiy apatitlarini barchasini parchalab tashlaydi, eruvchi moddaga aylantirib, vodorod biriktirsak u eriydi. Eruvchi moddaga aylantirib turib, suyak osteoporoz bo'lib ketadi. O'sha sil granulomasining asorati. Undan tashqari boshqa yallig'lanish kasalliklarida ham xuddi shunaqa holatlar paydo bo'lishi mumkin. Demak, aktivlanadigan hujayralarga fibroblastlarni ham albatta qo'shib qo'yishimiz kerak. Mana shu granuloma hosil bo'lishi bilan kechadigan yallig'lanish turini granulomatoz yallig'lanish deyiladi. Misol uchun tuberkulyoz, sistemali fungal infection deydi. Sistemali zamburug'li infeksiyalarda, masalan, gistoplazmozlarda, boshqa infeksiyalarda misol keltirishimiz mumkin. Endi ba'zida shu mikobakteriyalarni parchalab turib, o'tgan darslarimizda gaplashganmiz, nekrozda cheese like material paydo bo'ladi. Ya'ni pishloqsimon massa paydo bo'ladi. Buni biz o'sha kazioz nekroz deb gaplashganmiz o'tgan darslarimizda. Xo'p, endi non granulomatoz yallig'lanishlarga misol keltiramiz. Bu asosan ko'proq o'sha CD8, CD4 hiper hujayralarining aktivlanishi bilan, ya'ni limfositlarning aktivlanishi bilan kechadigan bo'lsa, bu non granulomatoz yallig'lanish, ya'ni granulomatoz yallig'lanishga aloqasi yo'q, ya'ni granuloma hosil bo'lmaydi. Misol uchun o'smaga qarshi kurashish bo'lsa, avtoimmun jarayonlar bo'ladigan bo'lsa, xo'p, avtoimmun kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, albatta granuloma hosil bo'lmaydi, lekin surunkali doimo ta'sir bo'lgani uchun u nuqtada kislotalilik yuqori bo'ladi. Shuni kislotalilik yuqori bo'lishi albatta mana bu fibrin tolalar hosil bo'lishini oshiradi. Demak, o'sha soha sklerozlashadi, fibrozlashadi. Undan tashqari bizda xaryashlar bor, boylamlar, paylar bor. Paylarni, paylar oqsillardan iboratku, to'g'rimi? Bizdagi mana bu nuqtadan ajralgan elastaza, proteazalar hammasi paylarni parchalab tashlaydi. Paylarni parchalab tashlasa, biriktiruvchi to'qimaydi u. Endi suyak bir-biriga mustahkamligi yo'qolib, qishib ketadi. Ya'ni bu valgus varus deformationlar, ya'ni mana barmoqlar mana bu holatda normal bo'ladigan bo'lsa, xo'p, ichkariga qarab qishib ketishadi mana bu bo'g'imidan, yoki tashqariga qarab qishib ketishadi mana bu bo'g'imidan. Yoki mana bu holat paydo bo'lib qoladi. Bu o'sha barmoqni yuqoriga ko'tarib turganimizda mana hana reumatoid artritlarda gaplashamiz. Oqqush belgisi bo'ladi, oqqush simptomi bo'ladi. Shunaqa belgilar paydo bo'lib qoladi.
Xo'p, endi bu holatlarni davolashda, demak, oldini olishda ta'sirlar uchun yo'qotishimiz kerak. Misol uchun, podagrani davolash uchun urik asidni yo'qotsak, ya'ni o'sha allopurinol bersak, urik asid yo'qolsa, immun javob pasayib boradi borgan sari. Immun javobni neytrallash uchun monoklonal antitanalar eng yaxshi davodir bilaman. Chunki monoklonal antitanalar bizga endi kirib kelyapti. Misol uchun, sistemali qizil yugurgida TNF alfa yoki o'sha interferon gammalar muhim rol o'ynashadi. Bularga qarshi o'sha yallig'lanishni switch qilishadigan, ya'ni tugmani bosib qo'yishadi, bular yallig'lanish davom etaveradi. Bularni neytrallaydigan antitanalarni kiritib qo'ysak tanaga mana jarayon to'xtaydi. Misol uchun infliximab degan dori bor. Infliximab xuddi shunaqa funksiya bajaradi. Xo'p, undan tashqari yuqorida gaplashib o'tgan, misol uchun vaqtinchalik davo uchun kortizollardan, glukokortikoidlardan foydalansak bo'ladi. Undan tashqari o'sha nosteroid yallig'lanishiga qarshi preparatlardan foydalansak bo'ladi. Asosiysi keltirib chiqaruvchi faktorni birinchi yo'qotib olsak oson bo'ladi demoqchiman. Misol uchun, virus chaqiryaptimi, virusni yo'qotib olamiz. Bakteriya chaqiryaptimi, bakteriyani yo'qotib olamiz va keyin yallig'lanish jarayonlarini pasaytirsak, menimcha yaxshi bo'ladi. Demak, umumiy yallig'lanishga aloqador, ya'ni surunkali yallig'lanishga aloqador gaplashishimiz kerak bo'lgan nuqtalar shular. Umumiy holatda review qilamiz. Demak, o'tkir va surunkalining farqlari. Endi microbial pathogens, demak, qo'zg'atuvchisi mikrob va travma burns bo'ladi, ya'ni fizikal shikastlanishlar va mikroblar bo'ladi. A bunda bo'lsa o'tkir yallig'lanish doimiy saqlanib turib surunkaliga o'tib ketishi mumkin. Begona tanachalar, masalan, silikon yoki o'sha glass, autoimmun tanachalar, autoimmun kasalliklar yoki boshqa infeksiyalar, misol uchun tuberkulyoz bilan leprozani misol keltirishimiz mumkin. Mikobakterium lepreni. Xo'p, endi hujayralari bunda ko'proq neytrofil bo'ladi. Bunda monotsit, makrofag, B va T limfocitlar, plazma hujayralari va fibroblastlar bo'lishi mumkin. Endi dastlabki mediatorlari, birlamchi mediatorlari gistamin, prostaglandin, leykotrien bo'lsa, bunda sitokinlar va gross faktorlar. Ya'ni interleykinlar, 4 5 lar o'sha bizda PB va T ni aktivlashtiruvchi gross faktorlar hammasi bunda bo'ladi. Endi nekroz bunda bo'ladi, lekin bunda juda ham kam bo'ladi. Chunki stimul juda sekin bir maromda bo'lgani uchun nekroz to'qimani paydo bo'lish ehtimoli juda kam. Lekin o'tkir inflamatsiya, o'tkir yallig'lanish juda tez kechgani uchun katta miqdorda yo'qolish bo'ladi tanamizda. Endi chandiq. Chandiq acute inflammation'da paydo bo'lmasligi ham mumkin, chunki gross faktorlar yo'q. Gross faktorlar hosil bo'lmasa chandiq bo'lishi qiyin. Lekin mana bu surunkalikda gross faktorlar bor, albatta chandiq bo'ladi degan. Endi kechishi, paydo bo'lishi tez, bu kechikadi, sekin paydo bo'lgani uchun biroz kechikibroq paydo bo'ladi. Endi vaqti, duration deganda vaqti qancha muddat davom etishi, bir necha kun davom etishi mumkin, bu oy, hafta, oy, yillab davom etishi mumkin surunkali kasalliklar. Hop, endi to'liq tuzalishi mumkin, ya'ni outcome ortga qaytish deganda, demak to'liq tuzalishi mumkin yoki surunkaliga o'tib ketadi ko'proq yoki absesga aylanib qoladi, ya'ni o'pka absesi paydo bo'lib qolishi mumkin. Agar hujayrani ichida, o'sha abses kapsulani ichida neytrofillar ko'p bo'lsa, gaplashganimiz bu haqda, yiring paydo bo'lib qoladi, bu absesga aylanadi. Endi surunkali kasallikda bu scar tissue deganda chandiq degani, chandiq to'qima paydo bo'lishi, funksiya buzilishi va amiloidoz bilan yakunlanadi. Amiloidoz haqida alohida video dars qilamiz. Xo'p, endi immunoglobulin qanaqa immunoglobulin tutadi, ya'ni IFA analiz qilib yurganimizda qanaqa immunoglobulin aniqlanadi. Immunoglobulin M aniqlansa, demak bu o'tkir fazada degani, immunoglobulin G aniqlansa bu surunkali fazada degani va bunga nisbatan tanamizda immunitet hosil bo'ldi degani. Immunoglobulin G surunkali kasallikni ifodalaydi. Endi hop, qonda qisman gipoalbuminemiya bo'ladi. Albumin miqdori kamayib ketadi, chunki hozir gaplashdik, u chiqib ketadi to'qimaga. Hop, endi bunda bo'lsa gammapatiya deganda globulinlar, gamma globulinlar har xil turlari paydo bo'lib ketadi. Chunki immunoglobulin E ni hosil qilishimiz kerak, immunoglobulin G ni hosil qilishimiz kerak, immunoglobulin M ni hosil qilishimiz kerak. Har bitta qo'zg'atuvchiga nisbatan. Shuning uchun poliklonal gammapatiya deganda gamma globulinlarning bir necha variantlari paydo bo'lib ketadi. Yoki o'sha gipoalbumin emiya paydo bo'lishi mumkin. Xo'p, endi peripheral blood leukocyte response, ya'ni periferik qon tomirlarida yoki qonda leukocyte response deganda leukocytlarning immun javobi. Demak, bunda neytrofilik leukocytoz bo'ladi, ya'ni qonda neytrofillar ko'payib ketadi bunda. Demak, o'tkir yallig'lanish bo'lsa, qonda neytrofilioz bo'ladi. Bakterial infeksiya yoki o'sha fungal deganda zamburug' infeksiyalarda qonda neytrofillar miqdori ortadi. Endi leukocytoz bo'ladi. Endi virusli etiologiyali bo'ladigan bo'lsa, agar bu virusli ham o'tkir ketishi mumkin. Bu holatda limfositoz ko'p, limfositlar ham birga qo'shilishi biroz ortadi. Xo'p, endi bunda bo'lsa monotsitoz bo'lishi mumkin. Monotsitlar ko'payadi, chunki ular to'qimaga o'tsa makrofagga aylanishi kerak. Makrofag bilan monotsit miqdori biroz ortadi surunkali yallig'lanishda. Asosiy bilishimiz kerak bo'lgan nuqtalar shulardan iborat. Qo'shimcha ma'lumotlarni konspektlardan mustahkamlab olamiz, boshqa manbalardan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, bugun sizlar bilan amyak va machagina va ayrim
analizlar haqida gaplashib o'tamiz. Demak, amyak. Amyakni keltirib chiqaruvchi manbalar haqida gaplashsak, birinchisi demak intestinal bakteriya. Ya'ni ichakdagi mikrofloralar doim demak birinchi oqsilli modda iste'mol qilamiz. Ularni esa ichakdagi mikrofloralar amyakli mahsulotlarga parchalashadi mana. Hosil bo'lgan amyakni esa tanaga sug'oriladi. Chunki amyak lipofil modda, ya'ni amfifil modda, ya'ni u bariyerlardan o'sha hujayraviy bariyerlardan bemalol o'tib ketaveradi. Endi keyingi manbalardan bittasi e'tibor beradigan bo'lsak, ko'p to'qimalardagi dezaminlanish jarayoni, ya'ni oqsillar bir-biriga aylanadi, shu vaziyatda dezaminlanadi va ortiqcha amyak ajralib chiqadi. Shu vaziyatda hosil bo'lgan amyakni esa tanamiz glutamatga biriktirsa, u glutaminga aylanadi va glutamin ikki xil yo'ldan ketadi. Demak, u buyrakka borib, buyrakda glutaminaza fermenti orqali glutamatga aylanib, amyakni erkin ajratishi mumkin yoki ikkinchi yo'li mana ichakka borib, ichakda shu proteolysis of dietary protein, ya'ni o'sha biz ovqatlangan ovqatlanganimizda hosil bo'lgan tarkibidagi oqsillar bor, komponentlar bor, shularni fermentativ parchalanishi bor. Undan tashqari shu jarayonlarda glutamin hosil bo'ladi. U aminoksidlar ichidan shu glutaminni glutaminaza fermenti ta'sirida glutamatga aylantirib, yana bitta amyak ajratish. Bu amyakni demak tanamizdagi hosil bo'lish yo'llari. Undan tashqari yana bitta mana muskullarda proteolizis bo'ladi. Ya'ni o'sha och qolamiz, fasting state'da uzoq qolib ketsak, muskullarimiz ham atrofiyalanib parchala boshlaydi. Shu vaziyatda muskullardan alanin ajratib chiqadi. Nima uchun? Alanin aminotransferaza tufayli shu moddalar alanin ajralib chiqadi. Ajralib chiqqan alanin jigarda, mana jigarda pirvotga aylanib glyukoneogenezga sarflanib ketishi mumkin. Ya'ni jigarda aminokislotalar bir-biriga almashinib, transaminazalar orqali, mana ALT orqali va yana AST bor, AST orqali bir-biriga aylanadi. Shu vaziyatda ham ortiqcha amyak hosil bo'ladi. Shu amyakni, demak, urea sikliga joylashtiramiz. Xo'p, urea siklida, demak, yuqorida aspartat aminotransferazadan aspartat kelyapti, u ham urea sikliga kirib ketyapti va amyak kirib, ikkalasi urea siklidan hosil bo'lyapti urea mana. Ya'ni bu machavina. Urea siklini mana kengaytirilgan variantini ko'radigan bo'lsak, do'stlar, urea siklida nimalar bor? Urea siklida asosiy, demak, ornitin sitrullin sikli bor. Bu siklda karbamoil fosfat hosil bo'lishidan boshlanadi. Ya'ni o'sha karbamoil fosfat sintetaza orqali amyak mana ammoniy holatda gidrokarbonat va ATF sarf hisobiga N-asetil glutamat bu jarayonni stimullaydi va ornitin sitrullin sikli hosil bo'ladi. Ornitin sitrullin siklida mana oxirgi natija ureya hosil bo'lyapti, ya'ni machavina. Xo'p, endi bu normal sikl hisoblanadi. Misol uchun bizda jigar shikastlangan bemor bo'lsa, jigarda o'sha sirroz bo'ladigan bo'lsa, gepatit bo'ladigan bo'lsa, bemorda e'tibor bersalaring, mana bu sikllarning barchasi buzilgandan keyin o'z-o'zidan amyak ortadi qonda, ureya emas. Chunki ureya sikli ham to'liq buzilgan. Shuning uchun amyak ortib ketadi, bu ham xavfli hisoblanadi. Ureya lekin machavina normada bo'lishi mumkin. Bu ureya va amyak qanaqa funksiyalarni bajaradi desak, amyak istalgan a'zoga diffuz o'tib keta oladi. Misol uchun bitta misol keltiramiz, miyaga, brainga ta'sirini. Xo'p, miyada bu o'sha glutamat mediatoriga bitta amyakni biriktiradigan bo'lsa, bu glutaminga aylanadi. Glutaminga mana amyak kelib biriksa, miyamizdagi o'sha jamiki glutamatni miya amyakdan o'zini himoya qilish uchun glutaminga aylantirib tashlaydi. Glutamin bo'lsa, bu osmotik modda hisoblanadi. Miyaga suyuqlik to'planishiga sababchi bo'lib, miyada bosim ortib, kuchli bosh og'rig'i va holsizlik, mana bu glutamat mediatori asosiy qo'zg'atuvchi mediatori, uni miqdori kamayishi esa jigar komasi shakllanishiga sababchi bo'ladi. Undan tashqari jigarda qayta o'sha sintezlanadigan erkin radikallar, o'sha toksik moddalar bor. Ularni metabolizmi buzilganligi uchun intoksikatsiya bo'ladi va bemorda jigar komasi shakllanib qoladi. Muhimi, jigar ishdan chiqadigan bo'lsa, bemorda sirroz yoki gepatit bo'lsa, amyak miqdori ortib ketadi. Endi ikkinchisi, misol uchun bemorimizda jigar sog'lom bo'lsin. Jigar sog'lom bo'lsin. Ammo boshqa a'zosida muammo bo'lsa, misol uchun buyragida. Aytaylik, bemorimizda glomerulonefrit bor, buyrakdagi filtratsion funksiyalar umuman ishlagani yo'q. Shuning uchun bemorimizda hozir buyrak ishdan chiqqan. Endi nima bo'lsa, jigar sog'lomligi uchun ureya, ya'ni machavina miqdori ortib ketadi mana. Hosil bo'lgan amyakni jigar to'liq qayta ishlab machavinaga aylantirib bera oladi mana bu amyakni. Lekin machavinani buyrak ekskretsiya qila olmaydi. Va mana bu glutamin bor, mana glutamin ham to'g'ridan to'g'ri amyak buyrak orqali amyak ajratib chiqib ketish chiqarib tashlash kerak edi mana ammoniy holatda, lekin u yo'l ham yopiq. Endi demak, machavina ureya bilan plus kreatinin ham ortadi. Nima uchun? Kreatinin yuqorida videolarda gaplashganmiz, kreatinin faqat ekskretsiya bo'ladi, qayta reabsorbsiya bo'lmaydi.
ya'ni chiqib ketadi siydik bilan qayta so'rilmaydi. Shuning uchun kreatin miqdori qonda ortyaptimi, demak buyrak ishlamayapti, yaxshi ishlamayapti degan funksiyasi. Machovinaga qo'shiladi. Xo'p, endi mana bu ureya sikli, misol uchun siroz bo'lsa, gepatit bo'lsa, ureya siklini stimulyatorlari bor, xuddi mana bu inositil glutamatga o'xshagan dori preparat bor, misol uchun gepamers degan dori bor. Bu dori mana shu ornitin siklini stimulyat turadi, qo'shimcha mahsulot, yoqilg'i sifatida ornitin bor, sitrullin bor, mana inositil glutamat bor tarkibida. Shuning uchun bu siklni stimullasa, mana bu amyagimizni machovinaga aylanish foizi ortadi. Ortadi. Machovinani esa buyrak chiqarib tashlaveradi bemalol. Amyakni dozasi qonda sekin asta tusha boshlaydi. Bu demak amyak va machovina haqidagi ma'lumotlarimiz edi. Nefrotik sindrom haqida gaplashamiz. Buyrakda asosan buyrak aloqador analizlarda nefrotik va nefritik sindromlar bor. Bularni ajratib olishimiz lozim. Nima uchun? Dastlab buyrakning shikastlanishi nefrotik kechadi. Nima uchun? Sababi nefrotik kechishiga sabab birinchisi infeksiya, keyingisi avtoimmun jarayonlar, keyingisi intoksikatsiya deylik. Intoksikatsiya. Xo'p, eslab qolamiz, nefrotik sindrom bo'lishi uchun hamma zararlovchi mana bu uchala omilni barchasi qon orqali kelib glomerullani shikastlanishi kerak. Ya'ni glomerula eslab qolamiz, u pielonefrit yoki sistitga aloqasi yo'q. Glomerula buyrakni kaptokchasi zararlanishi kerak. Shu vaziyatda, demak, infeksiya, avtoimmun jarayon, intoksikatsiyalar hisobiga mana bu buyrakdagi normal bariyer tizim buziladi. Normal bariyer tizim nima edi? Normal bariyer tizim mana bu 3 qavatli hujayra. Mana bu endotelik qavat 1-chi qavat, keyin bazal membrana 2-chi qavat, mana bu 3-chi qavat. 3 qavatli mexanik bariyer tizim mana bu hop oqsillarni bu bariyer tizimi orqali o'tishiga yo'l qo'ymaydi. Eritrotsitlar shunday ham o'ta olmaydi bu yo'ldan. Mana bu mayda oqsillar o'tib ketib qolishi mumkin. Chunki bular hajmi kichkina, lekin mana bu yirik albumin globulinlar ham o'ta olmaydi mexanik bariyerdan. Xo'p, endi mana bu mayda oqsillarni ushlab qolish uchun, qaytarish uchun ion bariyer bor. Ya'ni mana bu joyda podotsitlarning oyoqchalari manfiy zaryadli bo'ladi. Ayrim manbalarda musbat zaryadli degan. Biz uchun bu zaryadning ahamiyati yo'q, muhimi o'sha zaryad orqali oqsillarni qaytarib turadi, chiqib ketib qolmasligi uchun. Xo'p, endi mana shu ikkala mexanik va ion bariyerlarni buzilishi hisobiga oqsillar chiqib ketadi tanadan. Ya'ni intoksikatsiya, o'sha avtoimmun jarayonlarining barchasi mana bu bariyerlarni yemirib tashlaydi mana. Hammasini. Bariyerlar yemirilsa, endi mana oqsillar bemalol mana bu mayda oqsillar ham siydikka chiqib ketishadi, hattoki mana bu yirik oqsillar ham siydikka chiqib ketishadi. Demak, bu holatda bemorda protein uriya bo'ladi. Massiv protein uriya deyiladi. Juda ham ko'p miqdorda siydikda oqsil chiqadi. Ya'ni u o'lchov birligida 3,5 gram litrdan yuqori deyiladi. 3,5 gram litrdan yuqori darajada siylikda oqsil chiqib ketadi. Oqsillarni massiv holatda tanadan chiqib ketishi onkotik bosimni tushirib yuboradi. Onkotik bosimni pasaytirib yuboradi. Onkotik bosimni pasaytirishi esa suyuqlikni to'qimaga o'tkazib yuboradi. To'qimaga o'tdi degani, demak, bemorni to'qimalarida shish paydo bo'ldi. Eng bizga tashlanadigan birinchi boshlanadigan shish boshlanadigan nuqta bu qovoq hisoblanadi. Qovoqlari ishib qoladi. Bemor ertalab yotganda, demak, kech payt yotganda bu gorizontal holatga o'tganda tanasida qon hajmi teng taqsimlanadi. Shu vaziyatda boshda miyada qon aylanishi yaxshilanib, undan tashqari mana bu yuz terisida qon aylanishi biroz bosim ortganligi uchun qovoq terisiga suyuqlik o'tib ketadi. Nima uchun qovoq desak, qovoqni ikki qavat terisi bir-biriga juda ham mustahkam yopishmagan, orada bo'shliq bor, bu bir bo'lsa, keyin o'ta cho'ziluvchan. Shuning uchun suyuqlik to'planish foizi juda yuqori bo'ladi. Endi bu onkotik bosimni pasayishi. Undan tashqari tanasidan transferrin, seruloplazmin, immun hujayralarga tegishli oqsillar, undan tashqari immunoglobulinlar, komplement tizim, qon ivish faktorlari barchasi chiqib ketib tanadan. Shuning hisobiga bemorda qorni suyulib ketadi. Undan tashqari qoni yaxshi ivimaydi. Temir tashuvchi ferritin kamayib ketsa, transferrin anemiyasi rivojlanib qoladi. Xo'p, undan tashqari o'sha boshqa immunitet tushib ketadi, immunoglobulinlar chiqib ketgani uchun.
Shunaqa qondagi oqsillar miqdori kamayib borsa, demak bu o'zini qo'shimcha ta'sirlarini namoyon qiladi. Bu o'sha nefrotik sindrom uchun. Endi nefrotik sindrom boshlanganidan so'ng mana bu joydan albatta hemoattraktantlar ajraladi, chunki bu joy shikastlandi, jarohatlandi. Ya'ni mana bu glomerula jarohatlansa, bu joydan hemoattraktantlar chiqadi. Nima degani bu desak, bu boshqa hujayralarni bu zonaga chaqiruvchilar. Boshqa hujayralarni. Shuning uchun bu hemoattraktantlar hisobiga mana bu neytrofillar bu joylarga migratsiya qilishib joylashib olishadi. Mana neytrofil, makrofag hammasi keldi mana. Endi bular mana e'tibor berib qarasak, do'stlar, yorilgan yoki teshilib qolgan glomerulani yopib qo'yishdi bular va mexanik barier hosil qilishdi. Mexanik barier hosil qilganligi uchun bizdagi mana bu protein ureya biroz kamayadi. Nima uchun? Oqsillar mana oqsillar kelib mana mexanik barierga urilib qaytishaveradi. Oqsillar chiqishi kamayib, protein ureyamiz biroz pasayadi. Protein ureyamiz 3,5 dan pastga tushib ketadi mana 3,5 gram litrdan. Ha bu nefrotik sindromda 3,5 gram litrdan yuqori edi, pastga tushadi va bu nefrotik sindromimiz endi nefritik sindromga aylanadi mana. Nefritik deganda itis degani yallig'lanish. Demak, glomerulani yallig'lanish, ya'ni immun hujayralar aralashgani uchun nefritik sindrom deb ataladi. Endi bitta muhim nuqta bor, ya'ni mana bu oqsillarni o'tkazmagan, mayda oqsillarni ham o'tkazmagan mexanik barier albatta mana bu amiakni, mana bu ureya, machavinani, undan tashqari toksik moddalarni ham umuman o'tkazmaydi. Toksik moddalar ham bu barierga urilib qaytadi va bemorda intoksikatsiya boshlanadi. Demak, oqsillar chiqmagani uchun bemorda qovog'i ishmay qoladi, anemiyasi biroz yengillashadi, holati ancha yaxshilanganga o'xshaydi aslida, lekin bemorda holati og'irlashdi. Chunki endi mana bemor zaharlanishni boshlaydi. Amiyaga ham, ureya ham, toksik ham, toksik moddalar ham chiqish to'xtaydi, bemor zaharlanishni boshlaydi. Shuning uchun nefritik sindrom juda ham xavfli hisoblanadi. Endi bu nefritik sindromning oxiri, demak, buyrak yetishmovchiligi bo'ladi. Buyrak yetishmasligiga olib keladi. Endi zararlanishni darajasiga bog'liq bu narsa, misol uchun immun hujayralarni bu joyga migratsiya darajasi, membranani yemirlash darajalariga bog'liq albatta. Agar mana bu holatda mana bu glomerula bo'shlig'i bo'lsa, immun hujayralarga to'liq holatga kelib qolgan bo'lsa, mana to'liq holatda zararlanib qolgan bo'lsa, bemorni holati og'irlashib tezda, buni tezda gemodializ qilish kerak. Bu masa holatni o'nglab bo'lmaydi. Chunki deyarli barcha glomerula shunaqa immun hujayralarga to'lib qolgan, sidik deyarli chiqmaydi. Bemorda birinchi misol uchun protein ureya bo'lib turdi. Protein ureya poliureya degani, chunki protein bo'lsa onkotkib bosim ko'p, sidik miqdori ortadi. Keyin protein miqdori kamayib, sekin asta oligoureya bo'ladi. Oligoureya bo'lib, keyin anureya bo'ladi. Ya'ni umuman sidik ajralmay qoladi. Keyin buyrak yetishmovchiligidan bemorimiz vafot etishi mumkin. Shuning uchun bemorni sidigida oqsil ortishi, demak bu nefrotik, oqsil kamayib borishi nefritik. Nefrotik nefritikka o'tishi mumkinligini bilishimiz kerak. Nima uchun? Dori preparat bersak, buyragi 3,5 oqsil miqdori kamayib borsa, albatta buyragini qayta tekshirib qo'yish kerak. Yoki o'sha qon analizlarini qayta, sidik analizlarini qayta ko'rib qo'yish kerak degani. Chunki sidigida immun hujayralar miqdori ortyaptimi? Demak bu hali erta degani. Xulosa qilishga. Keyin ko'pchiligimizni o'sha chalg'itadigan nuqtalardan bittasi bu o'zgargan va o'zgarmagan eritrotsitni ajratish. O'zgargan eritrotsit degani yuqorida gaplashdik, nefrotik sindromda mana bu ko'rinishda bazal membrana jarohatlanadi. Jarohatlangan bazal membranaga, hop, aytaylik kalsiy, fosfat, tuzlar, turli xildagi fibrin ipchalar kelib o'tirib qolib, mana bu yuzasi notekis g'adir-budur bo'lib qoladi. Va biroz oraliq kengroq bo'ladi. Eritrotsit mana shu oraliqdan sirpanib o'taman desa, mana bu o'tkir tig'li uchlar uni membranasini yorib yuboradi. Yorib yuborishi hisobiga mana bu eritrotsit mana bu membranadan o'tish jarayonida maydalanib ketadi. Shakli o'zgarib, ikkiga bo'linib, ajralib, maydalanib bo'laklarga bo'linib ketadi. Shu eritrotsitlar sidikda aniqlansa, bu sidikda o'zgargan eritrotsitlar aniqlandi degani. Bu bo'lsa muammo glomerulada degani. Ya'ni glomerulada, ya'ni buyrakning ichida degani muammo. Endi o'zgarmagani aniqlansa degani, demak bu PLO da degani. Ya'ni mana bu buyrak bo'ladigan bo'lsa,
mana bu yürekte camıdan başlangan muammo. Demek piyola nefrit var, mana bu joyda yallıqlanıp ketgan qon tomirleri yorilgan yoki sistit var, siydik pufagi yallıqlangan yoki tashqi siydik kanali yallıqlangan. Çünkü eritrositlerde maydalab jarohatlab tashlaydigan hiç qanaqa bariyer yok. Siydikka aralashib o'zgarmagan holatda chiqishaveradi. Demek o'zgargan eritrosit siydik yo'lidagi muammoni aytadi. Siydik naylaridagi Asidik pufagidagi o'zgargan eritrosit bu mana bu glomerulada ya'ni buyrakning ichidagi muammoni anglatadi. Keyingi bilishimiz kerak bo'lgan belgilardan bittasi bu bilirubin hisoblanadi. Bilirubin qayerdan hosil bo'ladi deydigan bo'lsak, bu bilirubin eritrositlarning parchalanish mahsuloti hisoblanadi. Ya'ni eritrositlar dastlab ikkita tarkibidagi gemoglobin parçalanadi. Eritrositlar misol uchun taloqdagi, demak taloqdagi maxsus to'rsimon tuzilmalar bor, kapillarlar, kapillar to'rlar bor. O'shalar to'rlarning orasiga shakli qarisa, tarkibidagi oqsillar spektrin, ankirin struktur oqsillar eskirsa, u shakli sharsimon bo'lib qoladi biroz. Shu o'sha to'rlarga tiqilib qolishini ta'minlaydi. Makrofaglar, taloqdagi makrofaglar ularni tishlab-tishlab yulib, parchalab tashlashni boshlashadi. Shu vaziyatda demak, gem bilan globinga parchalanadi. Globinni esa aminokislotalarga parchalaymiz, amino asidsga, uni esa qayta gemoglobin sintezi uchun sarflaymiz. Endi gem bo'lsa, tarkibdan temirni chiqarib tashlaymiz. Temir esa apoferritin bilan birikib ferritinga aylanadi va ferritinlar to'planib gemosiderin hosil qiladi. Agar tanada temir juda ham ko'payib ketsa, gemosideroz degan kasallik yuzaga keladi. U xohlagan joyda bo'lishi mumkin, o'pkada, boshqa a'zolarda, buyrakda, ya'ni qayerda to'planib qolishiga qarab. Endi bilirubinni o'zi bo'lsa, biliverdinga, ya'ni o'sha gemni o'zi bo'lsa, biliverdinga aylanadi, biliverdin esa bilirubinga aylanadi. Endi bu bilirubin erkin bilirubin, hali hech narsaga birikmagan. Endi qonga chiqadigan bo'lsa, qonda uni albumin kutib turibdi mana. Albumin o'ziga biriktirib, tashib yuradi qonda. Agar albuminga biriktirib, undan tashqari yana ortib qoladigan bo'lsa, u endi erkin bilirubin bo'ladi. Bu albuminga ham birikmagan erkin bilirubin hisoblanadi. Endi bu bilirubin sekin asta kelib, mana bu liverga, ya'ni jigarga kelib, jigarda bog'lana boshlaydi. Nima uchun? Chunki bilirubin bu qutubsiz modda, uni buyrak orqali ekskretsiya qilish juda ham qiyin. Buyrakdan ko'proq ekskretsiya qilish oson mahsulotlar bu ionli mahsulotlar hisoblanadi. Ya'ni suvga tushganda ionlarga ajraladigan mahsulotlar. Shuning uchun bilirubinni P-turizelik tizim orqali bitta OH guruh bog'laymiz va unga glukouronil bog'lab qo'ysak, glukouronil glukouronil qutubli modda, undan tashqari bilirubinda bitta OH guruh bor, qisman qutubli, ikkalasi bog'lansa o'ta qutubli moddaga aylanadi va sekin asta mana bu o't yo'liga kelib, o't pigmenti sifatida yo'lida davom etadi. Bu endi demak o't yo'liga zahir holatda turishi mumkin yoki mana bu ichaklarga chiqib ketishi mumkin, 12 barmoqli ichaklarga. Endi do'stlar, bitta muhim nuqta bor. Mana shu jigargacha bo'lgan oraliqdagi bilirubinni barchasi bog'lanmagan bilirubin deyiladi mana. Bog'lanmagan bilirubin. Yoki ruschasiga nepriamoy deyiladi, inglizchasiga undirected bilirubin deyiladi. Shu joygacha o'zgarish. Misol uchun bemorda bog'lanmagan ortib ketyaptimi? Demak, jigarda muammo bor degani, ya'ni jigar yaxshi ishlamayapti degani. Misol uchun sirroz bo'lsa shunaqa bo'lib ketadi. Xo'p, yoki bog'langani ortib ketsa, masalan, bog'langani ortib ketsa, mana bu jigar sog'lom. Jigar 100% sog'lom, shunchaki mana bu o't yo'llarida muammo bor degan. O't yo'llarida tosh tiqilib qolgan bo'lishi mumkin yoki atrofida mana bu o'sma ezib qo'ygan bo'lishi mumkin bu o't yo'lini. Shunda yoki yuqorida misol uchun jigarda ayrim hujayralarni ikkita jigar hujayralari o'rtasida mana o't yo'li o'tgan, ikkita jigar hujayralari yallig'lanib zararlansa, u ishib oradagi o't yo'lini qisib qo'yadi. Shu vaziyatda ham bog'langani biroz ortishi mumkin. Endi bog'langani ham bog'lanmagani ham ortish uchun misol uchun gepatit bo'lish kerakda, qisman jigar zararlanib, ayrimlari sog'lom bo'lishi kerak. Shu vaziyatda bog'langani ham bog'lanmagani ham ortadi. Demak, bog'langani ortishi bu jigarni qancha qismi sog'lom ishlayotganligini anglatadi, bog'lanmaganini ortishi jigarni zararlanish darajasini anglatadi bizga. Bog'lanmagani ko'pmi? Demak, ko'proq qismi zararlangan. Bog'langani ko'pmi? Demak, jigar ostida muammo bor degani, o't yo'llarida muammo bor degani. Xo'p, endi aytaylik, konjugirlangan bilirubin, bog'langan bilirubin kelib
hazm traktidagi mahalliy o'zimizga tegishli bo'lgan mikroflora ta'sirida urobilinogenga parchalanadi. Urobilinogen esa shu mikroflora orqali sterkobilinogenga parchalanadi. Sterkobilinogen jigarrang modda va bu axlatga rang beradi. Urobilinogen bo'lsa qonga qayta so'rilib, mana bu jigar orqali eruvchanga aylanib, sekin asta mana buyrak orqali ekskretsiya bo'lib chiqib ketadi tanadan. Bu pigment esa sarg'ish pigment. Xo'p, demak, do'stlar, bu bilirubinni aylanishi. Demak, erkin bilirubin desak, bu qonda albuminga ham, globulinga ham bog'lanmagan bilirubin, bu misol uchun gemoliz bo'lib ketsa bemorda keskin bu vaziyatda erkin bilirubin ortib ketadi. Bu erkin bilirubin biz uchun xavfli, chunki bu aytdik, yuqori o'tkazuvchanlik, ya'ni diffuz membranadan o'tib ketaveradi. Bu jigarda o'ziga yoki o'sha miyadagi a'zolarga, skleraga, teriga, hamma a'zoga borib to'planib qolishi mumkin. Istalgan, shunchaki bizga tashqaridan sklera va teri ko'ringani uchun sarg'ish ko'rinadi. Aslida ichki a'zolarda ham erkin bilirubin to'planib ketgan bo'ladi. Gepatit bo'lsa, jigar zararlansa, medikamentoz turumi, sirroz turumi, surunkali turumi ahamiyati yo'q. Jigar zararlansa, erkin bilirubin biroz ortishi mumkin. Albumin bilan bog'lanadi. Albumin yetkazolmay qolsa, keyin erkini biroz ko'payib ketadi va bizda sarqlik belgilari namoyon bo'la boshlaydi. Endi, misol uchun bemor kuyib ketsa, tanasi yuqori darajada kuyish bo'ladigan bo'lsa, 3-chi darajada unda erkin bilirubin ortib ketadi haddan ortiq. Nima uchun? Jigar bog'lab yetkaza olmaydi, undan tashqari albumin o'ziga bog'lab yetkaza olmay qoladi. Shu vaziyatda erkin bilirubin mana bu eng xavfli nuqtalar buyrakdagi epiteliylar ichiga to'planib ketadi mana. Endi bu yod tanacha sifatida to'planadi bu zonada va filtratsiya jarayoniga xalaqit beradi. Qayta mana urilib yoki reabsorpsiya jarayoniga ham xalaqit beradi mana. Va bemorda intoksikatsiya boshlanadi, ya'ni buyrak yetishmovchiligi. Nefropatiya chaqiradi agar erkin bilirubin qonda ko'payib ketsa. Agar kuygandan keyin albatta shuni o'ylashimiz kerak. Kuygan bemorda nefropatiya bo'lishi mumkinligi haqida albatta o'ylaymiz. Nima uchun desak, erkin bilirubin qonda ko'payadi kuyish mahsuloti sifatida. Endi buni oldini olish uchun avvalo do'stlar, nurli lampa muhim. Bemorni nurli lampaga qo'yadigan bo'lsak, erkin bilirubin bilan albuminni birikish foizi ortadi. Va albumin ko'proq bilirubinni biriktirib oladi o'ziga nurli lampada. Shu vaziyatda, demak, kuygan bemor kelsa, nurli lampa orqali albumin bilirubinni erkinini albumin bilan bog'lab olamiz va keyin boshqa davoni qilishimiz mumkin bemalol. Agar og'riq bo'lsa, to'g'ri, og'riq uni qoldirish kerak. Qo'shimcha yordam qon ketish bo'ladi desa, qonni to'xtatish kerak. Albatta, nurli lampa ham esdan chiqmasligi kerak, chunki nefropatiya chaqiradi. Demak, umumiy takrorlaydigan bo'lsak, bog'lanmagan bilirubin bu jigargacha bilirubin, bog'langan bilirubin jigardan o'tgan bilirubin, yo'nalgan yoki o'sha prямой bilirubin deb ataladi. Asosiy, demak, bugun bilishimiz kerak bo'ladigan analizlarga aloqador ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiborlaring uchun rahmat.